Assalomu alaykum, Inkotools mijozlari. Bizani do'konimizga yengilliklar kelgan. Mana Vatfo brendidan mikserimiz bor, мешалка miz. Assortimentimiz bomba, xudo xohlasa. Vatfoni zontiklarni ochib qo'yganmiz. Hop, bizlar mana narvonlarimizni assortimentini to'ldirib qo'ydik yana. Yangi narvonimiz kelgan, Lesa narvon. 3 ta funksiyada ishlaydi. 160 bo'ladi balandligi. Hop, mana ko'rishimiz A bo'ladi. Прямой ham ochiladi, пожарный bo'lib, и леса bo'lib yig'iladi. O'zimizdan обычный пожарный narvonimizdan keldi. To'rguch transformerimizdan bor. Sariq narvonlarimiz hamma razmeridan bor. 3 dan 6 gacha. Bu yoqda transformer narvonlarimizni, hop, 1,5 dan 2,5 metrgacha bor. Леса larimiz kelgan 1.8 kili. И alyumin narvonlarimiz bor. Vatfo Inkodan 3 dan 8 gacha balandlikda bo'lgan ступенька li narvonlarimiz hammasi kelgan sotuvga. Hammanglarni do'konimizga kutib qolamiz.